Abdulla, va bu tuxumini kim yedi, bu qora tovuq tuxumini? Qornim och qo'ydi, yedim-da. E, tovuq tuxumini yeguncha men tuxumimni yesang bo'lmaydimi? Nima? Ay, magazindan olib kelgan tuxumim deyman-da. Ha. Seni qaynang ham yo'q. 40 ta xotining bor, lekin qaynang yo'q. Shunisi mazata. Dada, biz topib pista chaqamizmi? Nafsing chukkilamay o'lgur, mehmonlarga olganman. Shuni ham ko'rib qoldingmi? Ha, bo'pti, hech nima demadim. To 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 pistalardan olinglar, pistalardan. Ma, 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 ma. To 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 to. I, men pista yesam so'kasiz, a tovuqlaringiz pista yesa so'kmaysiz-da. E, boring ey dada, men ketdim. Dada, uy sovib ketdi, pechka yoqaylik, sovqotib ketyapman. Ha, sovuqda o'lmaysan. Bor, uranib yotaver. Abdulla! Ha, dada. Yur, ana tovuqxonaga plyonka qoqib qo'yaylik. Bugun minus ekan, tovuqlar sovqotmasin. Ha, Biz sovqotsak mayli, tovuq sovqotsa. I, bo'laveradi. Dada, uchrashuvga ketyapman, pul bering, gul pul olib olay qizga. Ha, o'zi kimga? Bor, ana qo'lini orqasida o'zi bo'laver. Nima qilyapsan, g'ildirak? Tovuqlarga o't yulyapman. Yi. E, man bu pulni olib, bu bozorga chiqib, u укроп olib kel tovuqlarga. Bu yerda o'tni yemaydi bizni tovuqlar. A, bir ular to'rtta pampers bilan shashlik olib kelaver, yangi ochtirgan jo'jalaringizni yo'qlab olib qo'yaman. Fireball.